Dasturimiz davom etadi. Bugungi kunda tadbirkorlik qilish uchun insonning yoshi unchalik katta ahamiyatga ega bo'lmay qoldi. Yaxshi g'oya, istiqbolli loyiha bo'lsa bo'lgani. Qolganini hayotga tatbiq etishga imkoniyat topiladi albatta. Masalan, Andijonda 9-sinf, e'tibor bering, 9-sinf o'quvchisi tadbirkorlik ishini boshlab yubordi. Ya'ni u chuvalchang yetishtirish orqali oyiga 8 million so'm daromad topmoqda. U bu ishni boshlaganda ko'pchilikning hayratini oshirdi, yana kimlarnidir qiziqtirib qo'ydi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Internet orqali ko'rilgan loyiha Samandarda yangi g'oya yaralishiga sabab bo'ldi. Andijonning olis qishlog'ida istiqomat qiluvchi 9-sinf o'quvchisi o'z maktabida foydalanilmay turgan issiqxonani ishga tushirdi. Lekin unda ekin emas, noodatiy chuvalchang boqib biogomis tayyorlamoqda. Google'ga kirganimda shu chuvalchang degan javob bor ekan. Chuvalchang endi u hech kim qiziqmagan narsaligi uchun men qiziqib oldim. U ko'zga tashlanmaydigan narsaga. Keyin ko'rib harakat qildik. Xudo xolisa mana ko'rtirsizlar, ko'paytirdik shunaqa. Boshida 3 kvadrat olganmiz. Hozir 30 kvadrat bo'ldi hozir. Hammasi birdaniga bo'lmadi albatta. G'oya, loyiha va maqsad sari harakat, qarshiliklar va eng kerakliligi pul. Chuvalchang boqaylik. Men internetda ko'rdim, shunaqa yaxshi narsa bor ekan deb. Men aytdim, "Ey o'g'lim, chuvalchang qo'y boq, mol boq. Hozir quyon boq." Chuvalchang ham boqamiz deganda nima bo'ldi-da? O'zimiz oddiy ishimiz qizim o'qishga kirib kontrakt bo'lib qoldi endi hali shartnoma asosida. Mana Xudoim berib shu g'oya endi Xudoim Samandar diliga solgan ekan, shu ishni boshla, mana kontraktdan ham qutuldik, yana qo'shimcha keyingi yiliga ham to'ladik. Samandarning g'oyasidan boshqa hech vaqosi yo'q edi. Ha, harakati va intilishi ham bor edi. Loyihani amalga oshirish uchun quruq harakatning o'zi nolga teng albatta. U maktab direktori tomonidan qo'llab-quvvatlandi. 9-sinf o'quvchisi Samandar rejasi bilan biogomis yetishtiraman dedi. Chuvalchangning o'zi kvadrati 2,5 million ega. Degandan keyin men o'ylanib qoldim. Tavakkal qilib men ham o'quvchi tomon bo'ldi. Majburman bo'lishga. Bola o'zining iste'dodini, o'zining taklifini bildirgandan keyin bolani qaytarib bo'lmaydi. Qahramonimiz o'zi tayyorlagan biogomis ustida tajriba ham o'tkazib ko'rdi. Mana ko'rib turibsizlar, hozir bu gulimiz ekosi ham bir xil vaqtda ekilgan. Bu gulga ham 1 oy vaqt bo'lgan. Mana bu gulimiz oddiy yerga ekilgan. Bunisi oddiy biz ishlab chiqarilgan biogomisga ekilgan. Foydali jihatlari ko'plik uchun mana ko'rib turibsizlar, baland, bundan ancha yillar tiriroq, yaxshiroq rivojlangan. Ancha ko'p hozir so'rayotganlar, asosan parnikda ishlaydiganlar, bog'bonlar so'rashyapti ko'proq. Uning harakati, tirishqoqligi oilasining yashash tarzini o'zgartirdi. Doimiy yetishmovchiliklar endi yo'q. Buni 9-sinf o'quvchisi uddaladi.